Вообще нет. Endi erkaklar. Sizda o'sha Yo'q. вкус ingiz bo'yicha. Faqat mandan oldin. Senyora! Ha, Daqa ke! Bitta baqiraverasiz. Mana buni qara, basharasi sanga o'xshar ekan. Qayerda o'xshaydi? Ko'zim qarang, piskin bo'lib yotibdi, manikini qarang. Зато bu millioner. Ah. Millionerda shunaqa tirinchi bo'ladimi? Qarang, skelet bo'lib yotibdi. A bular ximikat yeydi-da. Mana qara, zo'r plan bor. Xullas, shuni basharasidan foydalanib pul ishlaymiz, millioner bo'lamiz. Qanaqa qilib? Ishqilib, Diyorani o'zimikin? Va xolacha, qilsang o'zi. Eshitdinglar motivatsiyani. Assalomu alaykum. Boy bo'lish xohlaysizlarmi? Hamma xohlaysan. Ey, Hamma xohlaysan. ey, ayol kishiga o'xshab gapir. Здравствуйте. Деньги любишь? Ey, ruscha gapirma, o'zbekcha gapir. Agar boy bo'lishni xohlasalaring, man Нормально, bildirib qo'yyapsan. Motivatorga pul bo'lishni xohlasalaring, qancha yaxshi pul bilan gaplashadi, shuncha ko'p keladi. Bu pul chaqiradida, pul chaqiradi. Tushunyapsizlarmi buni gapini? Pulni silanglar har kuni. Pul keladi o'zi deyapti. Qarsakinglar bo'lsin. Yana olasizlar. E, nima bo'lyapti bu yerda? O, senyora yanga. A баклажка ning pulini qachon berasiz? Ты кто? Баклажка chidan qarzmisiz? Yo, boriqol, kimlardir bu Diyora u Что ты? bu motivator. Что хочешь? Ha, boriqol. Распродажа, mana распродажа bo'lib ketdi. E, sochingni qashima, bitlaganmisan, ha? Yana klient keldi. Assalomu alaykum opajon, Diyora u butuqqa xush kelibsiz. Nima butuq? Diyora u butuq. Xo'p. Keling opajon, bizda kiyimlar eksklyuziv Italiyadan keltiriladi. Mana shu look ka qarang opajon. Oldin 3000 dollar sotganmiz. Hozir распродажа nima deydi? Распродажа da 1240 ming bo'lyapti. Managa nima tegan? Bu chumchuq emblem. Emblema opajon. E, qancha deding? 1240 ming dollar. Hey, ikkalangni qo'shsa 1200 ga olmaydi. Ipodromda mana shu 150 ming turibdi. Inson bormi o'zi? Ey? E, siz butuqni tushunmaysiz. Tanimadingizmi buni? Diyora u-ku. Diora. Bu ajinankim endi. Fu, aroqni deb o'lay o'lguncha ichgan, tong otguncha ichgan bu sassiqlar. E, qashima sochingni bitliqi. Diyora u Sherami? Yur, bittixon chaqiryapti. Keling. Assalom. Diyora u. 2 kundan beri qarayapman, sher ekansiz muxlislardan. Jirtillama. Diyora u, bu intervyularingizni ko'rdim, ja bir bama'ni odam ekansiz. Yordam so'rab keldim. Davringlarda bir nimali bo'lib qolaylik endi. Ha, ber yordam. Nima bu? Yordam. E, bu sizlar shu televizorda karkar ekansizlar-da. Hayotda жмотка sizlar. E, ber bu yoqqa pulimni, buningga borib.